Do'stlar, 2016-yil Captiva'miz sotiladi. Состояние zo'ridan turishini qaranglar, mana yonib, yaldirab turibdi, yaldirab. Mashinamiz, do'stlar, 2016 Captiva 4 bo'ladi bu. Чистый 4 ni o'zi bo'ladi. Bolalar yaxshi holatda, mashinamiz o'ta go'zal holatda turibdi. Hamma yerimda qoraytirib, eldilari bu tumankalar nelar necha chiroyli bo'lib turibdi, bu cho'tkalar necha o'ta go'zal holatda bo'lib turibdi. Mazza bo'lib тонировка bo'lib, порог lar ham qo'yilgan, дуга lar chiroyli bo'lib, nikellari nerda nikel bo'lsa qilingan. Mashinamiz 2016 Captiva 4 dedim. Shunday holatda. Mashinamizda, do'stlar, buni 2016 yil dedim, yilini aytdim. Hozir пробег larni ham ko'rsataman. Metan yaqinda qo'yildi buna, do'stlar. Где-то bir oydan bo'ldi hali qo'ygan. Pastina 230lik, ichine bir dana 30lik qo'yilgan. Bu сиденье lar ham tarsangizlar, dedi, сиденье lar ham joyida turibdi. Shunday holatda go'zal bo'lib turibdi, chiroyli bo'lib. Bu свет ni ko'p odam so'raydi, buni cho'ka свет yonib turadi, ishlar ham аккуратный holatda. Captiva 4 ni o'zi bo'ladi bu, do'stlar. Чистый Captiva 4 ni. Состояние ham o'ta чёткий holatda turibdi. Mashinamiz metan qo'yilgan, 4 baloni yaxshi holatda. 2016 yil bo'ladi. 3lik motorda bo'ladi lekin bu, do'stlar, 2.4 emas, 3lik motor bo'ladi. Ha, sizlar пробег larni ham ko'rsatib beraman. Пробег lar ham 89 ming пробег bo'lib turibdi. Чёткий состояние turibdi. Mashina pulini keladigan bo'lsak, do'stlar, pulni 160 million so'm etib qo'yamiz. Ustida yana ozgina kelishib beramiz. Kimga ma'qul kelsa, telefoninglar 91 dan 984 84 83.